Assalomu alaykum aziz vatandoshlar. Biz sizlar bilan Ovoz kitoblar loyihamizni davom ettiramiz. Biz o'zbek adabiyotining zabardast yozuvchisi Xudoyberdi To'xtaboyevning Qasoskorning oltin boshi deb nomlangan kitobni kunigacha o'qishni boshlagan edik va bugun endi davom ettiramiz. Sizlarga shu o'qiyotgan kitoblarimiz foydali bo'lmoqda degan umiddamiz. Bismillahirrohmanirrohim boshladik. 4-bob. Pastxakashlar. 28-bet. Jarqishloq bu atroflardagi Qo'shqo'rg'on, Eshimoqsoq, O'klon, Cho'michli, Toymurod qishloqlari orasida eng go'zal. Qishloqning shundaygina osidan shovullab quyot arig'i oqib yotadi. Qishloq ming tanobcha keladigan ulkan tepalik ustiga joylashgan. Bu yerdan Jiyanbek cho'llari kafti turgandek ko'rinib turadi. Kun yurish tomonida poyonsiz ekinzorlar bor. Uzumzorlar, zardolzorlar yoz bo'yi yashnab turadi. Qishloqchaning shundoqqina biqinidan katta yo'l ham o'tgan. Midan, chelak, loyish bo'lis atrofidagi mavzelarning fuqarosi shu yo'l orqali bordi keldi qilib turadi. Otliqlar, eshak minganlar, tuyakashlar, goho qiyot arig'i bo'yidagi salqin choyxonada dam olib o'tishadi. Katta chinor ostidagi yog'och to'rlarga yon boshlashib, xudo joy kishilarning qum qog'ondan damlab bergan choylarni ichib, shu xonadonlar shaniga duoi fotiha qilib ketishadi. Namozning ana shu qishloqning fuqarosi bo'lganiga 3-4 yil bo'lib qoldi. Avvalgi pochchasi Xolbek Pastxakash bilan birga turardi. 2 yil bo'ldi. Pochchasi unga yarim tanob yer ajratib berdi. Shu mulkning etagiga yana shu pochchasining yordami bilan Namozbek 7 balorli uy tiklab oldi. Akromqul qishloq chetida namozni aravadan tushirayotib, demak, shu hafta ichida albatta borasiz deb takror so'radi. Xudo xohlasa gap bitta dedi namoz. Oh ko'ngil dilbar bu yigitdan astoydir minnatdor bo'lib. Lekin jon aka, o'tin pulini bir yog'liq qilib berasiz. Umidimiz faqat sizdan. Xudo xohlasa bir unnab ko'raman. Xo'p, xayr, Allohning panohiga. Akromqul otiga qamchi bosdi. Chu tulborim. Namoz pochchasining uyigacha bo'lgan yarim chaqirim yo'lni mamnun, o'zida yo'q xursand bir kayfiyatda bosib o'tdi. Yo'q, nima bo'lganda ham bu dunyoda yaxshilar ko'p. Ha, bu dunyoda faqat boylikka rujuq qilgan ochofatlarning amaliga bino qo'ygan amaldorlarning zulmu zahmatidan, fitnayu fujuridan iborat emas. Yo'q, bu dunyoda yetim yesirlar yo'liga jonini fido qilgan devona bobolar, dardmanlarning dardiga malham qo'yishga tayyor turgan o'ris tabiblar, yo'lda qolganlarga yo'ldosh bo'lishga hamisha shay turgan Akromqul singarlar ham bor. Tog'a, jadalroq yursangizchi, yig'lab xayolini bo'ldi jiyanlardan biri. Namoz bir cho'chib tushdi. Nima gap, Barotboy? Otamni urib o'ldirayozdilar. Nima deding? Hamma yog'ini qora qonga beladilar. Ko'ksini yirtib donlab yubordi jiyan. Tog'ajonim, namoz yelkasidagi sovg'alar to'la og'ir xurjunni qo'liga olib, tor yo'lkadan 4 xatlab o'tdi. O'tib hovliga kirib bordi. Odam degani hovliga sig'may ketibdi. Qo'ni qo'shnilar, qandosh urug'lar g'am-u g'asratda Namozboyning jiyanlari bo'zlab turishibdi. Ichkaridan sochlari to'zg'ib yig'lagancha opasi Ulug'oy chiqib keldi. Ukam pahlavonim, shunday deb namozning ko'ksiga boshini qo'yib, shunday bir dard, shunday bir alam bilan chinqirdiki, bu alam nashtarlari to'planganlarning yurak bag'rini ezib, suyak-suyaklarigacha zirqiratib yubordi. Nima gap? Axir gapirsangizchi. Tezroq kir, jigarim pochchang jon beryapti. Ichkarida 3-4 mo'ysafid qurshovida chindan ham Xolbek Pastxakash jon olib jon bermoqda edi. Aftini tanib bo'lmaydi. Uning hamma yog'i qon, ko'zi olayib tepaga tortib ketibdi. Nafas og'ir, qisqa-qisqa xirillayapti. Ko'kragi temirchining bosqonidek ko'tarilib tushib turibdi. Namoz cho'kkalab asta pochchasining ustidagi choyshabni ko'tardi. Yo xudoyim, badan deganning sog' joyi qolmabdi. Hamma yoq ko'karib, momotaloq bo'lib ketibdi. Namozning barmoqlari beixtiyor mushtga tugilib, baquvvat tishlari g'alati g'ijillab ketdi. Nima bo'ldi o'zi? Negadir juda sokin, xiyla bosiq bir ohangda so'radi namoz. Saroyliklar kaltaklashibdi. Hamgan boshini ko'tarib dedi. Mo'ysafidlardan biri. Saroyliklar, Hamdamboyning ko'ppaklari.
Namoz ko'zlarini chirt yumgan ko'zi boshini solintirgancha bir nafas jim qoldi. So'ng sekin o'rindan turib tashqariga chiqa boshladi. Uning vajohati juda xunuk edi shu paytda. Ko'zlari g'alati olaygan, burun kataklari behad kengaygan, bo'yin tomirlari oqloqdek irg'ib chiqqan, uloqchi otdek og'ir-og'ir nafas olib turibdi. To'planganlar beixtiyor orqaga tisarlashdi. Omon qani so'radi namoz. Jiyaningni qamab qo'ydim, tushuntirdi ulug'oy. Hozir borib Hamdam hojini chopib tashlayman deb boltaga yopishdi. Bir ko'ri hol chiqarmasin deb arang qamadi. Pochchang sho'rlikni Sherniyoz o'rtog'ing olib keldi. Ana o'zi ham kelyapti. Endi nima qildik, ukagina? Hovlida 20-21 yoshlardagi o'rta bo'y 20-21 yoshlardagi o'rta bo'y chayirgina yigit Sherniyoz ko'rindi. Ko'rishish uchun namozga qo'l cho'zgan edi, uning vajohatini ko'rib negadir shoshilib orqasiga tisarildi. Assalomu alaykum, qo'lini ko'ksiga qo'ydi Sherniyoz. Nima gap bo'ldi o'zi, so'radi namoz. Men bo'lis hokimligiga o'tin olib bergan edim, tushuntira boshladi Sherniyoz. Qaytayotsam yo'lovchilar Marg'ilon tepada jang bo'lyapti. Jarqishloqliklarni, qo'rg'oshliklarni, qo'shqo'rg'onliklarni pasxaga loy tepgandek rosa deb kelishadi, deyishdi. Aravang qayerda gapni bo'ldi namoz, tashqarida. Mujik qishlog'idagi o'ris tabibning uyini ko'rganmisan? Topaman. O'zini taniysanmi? Salpat. Mening nomimdan iltimos qil, tezda yetib kelsin. Keyin to'g'ri borsam. Jona, tezroq. Ovozini tishlarining orasidan chiqarib dedi namoz. So'ng ichkari kirib, dard bilan olishib yotgan pochchasining bosh tomoniga cho'kkalab uzoq o'tirib qoldi. Xola-xol so'ragani chiqqan qarindosh urug'lari qonun qo'shnilar birin-ketin tarqay boshlashdi. Ulug'oy sharpasiz kelib namozning yoniga cho'kdi. Qaynatangni ham bir ko'rib chiqsang bo'lardi. Unga nima qilibdi? Un sho'ring qurg'urni ham aravada olib kelishdi. Nayman urug'i urf odatlariga ko'ra qiz bilan yigit unashar bo'lgach, odatda kuyov bo'lajak qaynotasi bilan qaynonasidan o'zini olib qochib yurishi ro'para kelmasligi kerak. Ammo bugun boshlariga nogahoniy falokat tushgani uchun ular namozboyni kechirishlari mumkin edi. Shunday bo'lsa ham namoz botina olmadi. Birga kiraylik deb opasiga iltimos qildi. Erta indin to'ying bo'lay deb turibdi-ku, kiravermaysanmi? Jerikib berdi ulug'oy. Javlon qulning tovuq ketagidek tor hovlisida xayriyat begona odam yo'q ekan. Xola-xol so'rovchilar Javlon qulni yaratganning o'ziga havola qilib bu yerdan ham chiqib ketishgan ekan. Kim bor? Hovlidan turib ovoz berdi namoz. Ovchilarning gazasidek pastakkina uydan Javlon qulning qizaloqlari birin-ketin chopqillab chiqishdi. Ammo uning peshonasiga xudo o'g'il bitmagan. Ammo bir-biridan ko'hlik to'rt qiz ato qilgan. Voy namoz aka, shunday deb Nasiba orqasiga bir odim tashladi. Tashladi-yu, ikki qo'li bilan yuzini berkitib, qo'ng'irab yig'lab yubordi. Otalari kaltaklanganligi uchun izzat nafslari toptalgan, o'zlarini bu dunyoda ojizu notavon bo'lib, xo'rliklari oshib o'tirgan qizchalar qo'ng'irab hovlini boshlariga ko'tarishdi. Namoz garchi har zamonda bir o'zgalarga sezdirmay pinxona bir yig'lab oladigan odati bo'lsa ham, birovning ko'z yoshiga hech toqat qila olmas. U dunyoyu bu dunyosi qorong'u bo'lib ketardi. Yig'lama Nasiba, o'zini arang bosib dedi namoz. Xudo xohlasa qasosli dunyo bu. Uchimizni ham olarmiz. Ichkaridan qaynonasi bibi qiz xola chiqib, namozning yelkasidan olib uzoq ko'rishdi. Sho'rimiz qurib qoldi deb u ham ko'z yosh qildi. Yig'lay-yig'lay namozni ichkari boshladi. Kiravering, otangiz sizni kutib yotibdilar deb dalda berdi. Javlonqul yosh 50-lariga borib qolgan, mosh guruch soqol ko'ksini qoplab tushgan, keng yuzli barvasta kishi edi. Uy bilan bitta bo'lib yotibdi. Polvon o'g'lim bormisan, dedi u uyning chipiga tikilgancha. Kela qol peshonangdan o'pay, xayriyat mening ham o'g'lim bor ekan. Onasi mana o'g'limiz bor ekan-ku. Bor-ku, nega hadib yig'layverasan? Nima bo'ldi amaki? Javlonqulning oyoq tomoniga o'tirayotib so'radi namozboy. Hamdamboy yedi meni o'g'lim, bir tog'lanib oldi Javlonqul. Belimni sindirishdi nomardlar, naq kelisob bilan urishdi ya. Qars etib singanini eshitdim. Xudoyim, kuyunmang amaki. Qaynotasining boshi tomon surilib, peshonasidan marjon oqayotgan terni tonining o'ngini o'ngiri bilan artgan bo'ldi namoz. Qasosli dunyo bu, kuyunmang.
Xayriyatki Sherniyoz jo'rang borib qoldi. Sherdek olishdi azamat. Xudo jonimni salomat qilsin. Dunyosiga o't qo'yaman bu boyning. O'g'lim pahlavonim, kel peshonangdan yana bir o'pay. Kun botib, xona qorong'ilashdi. Qorong'ilashib boshladi. Ikki tokchaga qora chiroq keltirib qo'ydilar. Qizlar chekka-chekkaga cho'kib, boshlarini solintirib, g'amu ahduh anduh og'ushida o'tirishibdi. Bibi qiz xola dasturxon yozib, non, qand, qurs, ikki tog'sunchada mayiz qo'ydi. Nasiba katta qora qumxonda choy keltirib, sopol piyolalarga qo'ya boshladi. Uyga g'oristondek og'ir jimlik cho'kkan. Ahyon-ahyonda qizlarning xursingani og'riqqa dosh berolmay betoqat bo'layotgan pahlavon Javlon qulning ingraganini eshitilib qoladi. Yo'q, sakrab o'rnidan turib ketdi bir mahal namoz. Men buni shunday qoldirib qo'ymayman. Boy bilan hisob kitobni o'zim qilaman. Kerak bo'lsa o'zim o't qo'yaman uning xonadoniga. 5-bob. Hamdan boyning qo'rg'oni. Samarqand muzofotida ikkita katta boy bo'lsa, shularning biri hisoblangan Dahbedlik Hamdanboy 55-larda bo'lsa ham yigitlardek chaqqon. Harakatlari keskin, serzarda bir kishi. Ushlagan joydan uzib oladigan bir so'zli odam. Birov uning so'zini ikki qila olmaydi. O'zi ham olg'udek cho'rt kesar. Bu yog'i Dahbed, Shahob bo'lsa, u yog'i Yangiga qo'rg'on, joy devona bo'lislari. Boringki shu deparadagi jamiki boyvachchalar to'rayu mirzolar undan hayiqib turishadi. Sababki Hamdanboy yiliga bir goho ikki bora oq podshoning noibi huzuriga borib ziyorat qilib keladi. Oq podsho oliy hazratlari xazinasiga oltin va kumushlar jo'natib turadi. Hamdanboy aslida katta qo'rg'onlik padari buzruqvori Akramboy yurtning e'tiborli boyonlaridan bo'lgan. Rus qo'shinlari shahar darvozasiga yaqinlashib kelganda shahar hokimi kechasi qochib ketdi. Ortiqcha qurbonlar bo'lishini xohlamagan shaharning qozi kaloni o'z davrining ilg'or fikrli, fozil donishi, oqil adolati, kambag'al parvar qozi ochildi Ne'matullo o'g'li Miri boshchiligida bir guruh ayonlar rus generalini non va tuz bilan kutib oldilar. Tub oluvchilar orasida Akramboy ham bor edi. Tez kunda u Damariq dahasiga ming boshi etib tayinlandi. Katta o'g'li Hamdanboyni rus ma'muriyati idorasiga xizmatga berdi. Hamdanboy oz fursat ichida Mirza Hamdam degan nom chiqardi. Tengqurlariga qaraganda xiyla hushyor, zehni o'tkir edi uning. Rus tilini, rus yozuvini puxta egallab, hokim janoblarining hurmat va e'tiborini qozondi. Avval soliq yig'uvchi, so'ngra shu idoraning nazir lavozimiga erishdi. Soliqlarning tayini yo'q edi o'sha paytlarda. Nazirlar istaganlaricha soliq yig'averardilar. Qancha ko'p yig'ilsa, podshohlikka ham nazirlarga ham shuncha yaxshi bo'lar. Sababki yig'ilgan soliqning 4-dan 1-ini nazirlarning o'zlari olar edi. Tinkasi qurigan el o'rtasida katta g'alayon boshlandi. Damariq, Ishtixon, Mingariq bo'lislaridan shaharning hoji qurbon, oq masjid, ko'cha xo'r, begijon dahalaridan vakillar kelib, qozi kalon, miri janoblariga arz ustiga arz qila boshladi. Miri janoblari nihoyat haqsizlikning poyoniga yetish uchun yengishmardi. Hokimga ahvolni tushuntirishdi. Hokim taftish qilishdi. Qilishga farmon ber, nohaqlikka yo'l qo'ymanglar, qattiq jazolansin deb ko'rsatma berdi. Hamdanboy 3 yildan buyon yig'layotgan soliqning 4-dan 1 qismini ham xazinaga topshirmay kelar ekan. Agar bu sir oshkor bo'lgudek bo'lsa, katta janjal boshlanishi aniq edi. Buni oldindan sezib padari buzruqvor Akramboy mingboshi va boshqa ayonlar maslahati bilan bir kechada g'oyib bo'ldi. Hajga jo'nab ketdi degan ovozalar tarqaldi. Bu voqealar 1886-yilning yozida ro'y bergan edi. Hamdanboy qaytib katta qo'rg'onga qadam bosmadi. Dahbedga kelib qo'ndi-yu kichikroq bir mulk sotib oldi. Olib shu yerlik bo'lib qoldi. Kuzga borib bo'lis saylovi paytida bo'lis hokimligiga ko'tarilib qoldi. Fuqaroning ayniqsa xo'ja xudojo'ylar mulloyu mullavachchalarning e'tiborini qozonish umidida ancha-muncha xayrli ishlar qilgan bo'ldi. Dahbedning masjidi kaloni 1630-yilda Yanlang Toshbi Bahodir tomonidan solingan bo'lib, yillar o'tishi bilan u yeri bu yeri buzilgan edi. Uni ta'mir qildirdi.
Dahbetning kunbotar tomonida oq daryoga yaqin joylarda behisob botqoqliklar, zahkash yerlar bo'lg'usi edi. Gubernator janobi oliylariga yozgi oromgoh bahonasida qamishzorlariga o't qo'yib, zovar qazdirib, ming tanobcha yer ochtirdi. Oq daryoga damba qurdirib suv chiqardi. Oradan 2-3 yil o'tgach Sholizor polisiga aylangan bu yerlarning katta ulushini ham tanobiga 1000 tillodan baho qo'yib, pullab ham yubordi. Hamdamboy bora-bora shunday boyib ketdiki, Urgut tog'lari etaklaridagi uyurlarda qanchadan qancha yilqilari, Nurota yaylovlarida qancha qo'ylari, yangi qo'rg'ongacha bo'lgan mazhablarda paxta, mayiz, bug'doy sotib oladigan nechta g'umashtasi borligini aniq hisobiga yetmasdi. Katta o'g'li savdo ishlari bilan shug'ullanuvchi Zamonbekka Marg'ilon tepa qishlog'i yonidan qo'rg'on qura boshladi. 100 tanobcha keladigan mulkning atrofiga 7 paxsa devor o'rish, ichkari tashqarli naqshinkor imoratlar solish, sochma, taxti qoracha, tog'lardan oq marmar keltirish, ariq ochish, hovuzlar kavlattirish o'zi bo'lmaydi albatta. 2 yilcha ish yurishmadi. Nihoyat bu yil erta bahorda esini taniganidan buyon jo'yali ishga qo'l urmagan, biror og'iz rost so'zlamagan Hamdamboy bir quvlik ishlatishga qaror qildi. Bo'lis bozorlariga omon jarchi orqali. Bozordagi odamlar, eshitmadim demanglar. Qo'li ochiq Hamdamboy marhamatli xudojoy. Marg'ilon tepa qishlog'ida, qishloqning adog'ida katta imorat solur, atrofin qo'rg'on olur. Ustalarga bosh 5 tanga, devol zanga 3 tanga. Oltin to'lar hammanga, kelavergin shu yonga. Shu yon. Deb chaqirtirdi. Hamdamboyning kimligini yaxshi bilgan, avval ham uning sovuniga kir yuvib ko'rgan Dahbet, Shahob, qo'rg'oncha, soya qishloq odamlar bu gaplar uncha ham ishonmadilar. Birontasi ham ketmon yoki bel ko'tarib qo'rg'onga bormadi. Lekin devolzan u duradgorlarga va'da qilinayotgan 3 yoki 5 tanga bu katta pul edi. Boshqa boylarning yumushini bajarib kuniga yarim tanga ham haq ololmaydigan qarolu chorikorlar, ustayu duradgorlar boshqa bo'lislardan oqib kela boshladi. Ana shu nasiya bug'doyini deb naqd somondan quruq qolganlar orasida jar qishloqlik javonlon qul bilan xolbeklar ham bor edi. Boy buva ishning dastlabki kunlari loyka shu paxsakashlarga yarim tangadan duradgorlarga bir tangadan ulashib turdi. Hisob kitobni ish bitgandan keyin qilamiz deb barchani ishontirdi. Qurilish shunaqangi avj olib ketdiki, hatto tunlari mash'al yoqib ishlashga to'g'ri kelib qoldi. Va nihoyat bir-biridan chiroyli dang'illama imoratlar bitib, o'ymakor eshigu kungurador darichalar o'rnatilib bo'lindi. 9 uyga 9 xil naqsh va rang berildi. Qo'rg'onning 7 pastxalik devori ham bitib, 4 joyga bulutdek baland darvoza o'rnatildi. Ammo hisob kitob qilinadigan kun cho'zilgandan cho'zilaverdi. Hamdamboyning etagini hech tutib bo'lmay qoldi. Nihoyat bugun ertalab o'klonlik bir to'da usta mardikorlar yo'l-yo'lakay javlon qul bilan xolbeklarni olib boyning qo'rg'oniga yo'l olishdi. Xayriyat, boy qo'rg'onida ekan, qarindosh urug'lari, yaqin yiroqlari bilan to'planishi bo'lajak katta to'yning maslahatini qilayotgan ekanlar. Maslahatga qozi mingboshi va atrof bo'lis hokimlari ham taklif etilgan ekan. Ichkari hovlida quyuq ziyofat berilmoqda ekan. Boy cho'ziq yuzli, ingichka boshli, yuzida nog'ay qovoqdek katta burundan boshqa hech narsa ko'rinmaydigan, yirik ko'zlari hamisha chaqchayib boqadigan, qotma terakdek novchi bir kishi edi. Boshida oq parcha salla, egnida ko'k mavut chakmon, ikki qo'lini orqaga qilgancha bitta-bitta qadam bosib davogarlar yoniga keldi. Xush ko'rdik musulmonlar, dedi u ingichka kallasini xiyol qilib. Davlatingiz ziyoda bo'lsin, boy buva.
bir ovozdan deyishdi da'vogarlar qo'llarini ko'ksilariga qo'yishib. Xo'sh, xizmat, andak vahshat bilan so'radi Hamdan boy. Da'vogarlar sen gapir, sen boshla deya bir-birlarini turishaverdi. Javlonqul o'zini qo'lga olib, hisob-kitob qilgani keluvdik, boy buva dedi. Qanaqa hisob-kitob? O'zi qoshlari baland past bo'lib do'qqa o'tdi boy. Boy buva, men qo'rg'oningizga 120 kun paxsa urdim. Xo'sh, urgan bo'lsang nima qildi? Va'da qilganingizdek, kuniga 3 tangadan hisoblasak, 360 tanga bermog'ingiz darkor. Nima? Shuni so'rab keldim. Xudoyo, davlatingiz bundan ham ziyoda bo'lgay, qizimni uzatmoqchiman, haqqimni bersangiz. Sen nonko'r nimalar deyapsan o'zing? Betofiq. Astag'firulloh, dedi Javlon qo'l yoqasini ushlab, o'zidan ham battarroq qangumang bo'lib turgan devorlarda vo'g'anlarga bir-bir boqib chiqdi. Hamdanboy yaqinroq kelib Javlon qo'lning qalin soqolini tortib, iyagini yuqori ko'tardi. Ishlagan bo'lsang, qorningni to'yg'azganman-ku, nonko'r. To'g'ri to'yg'azgansiz. Tushlikka sho'rva, xuftonga osh berganman-ku. To'g'ri bergansiz. Har kun o'nlab qo'ylar so'yilib turdi-ku. Bunisi ham to'g'ri, boy bo'l. Har chorshanbada navvoz, yakshanbada ot so'yib, sen dangasalarni ziyofat qilib turganim esingdan chiqdimi? Yo'q, hammasi esimda, boy bo'l. Mana shularning barchasi pulga kelgan haromi. Sen yaramaslarni yozib bilan boqqan hakam ekanda, senlarning o'zing mendan qarzdorsanlar, Mirza, deb qichqirdi oxirida Hamdan boy. Labbay boy ota zippillab yugurib keldi. Boyning kirim chiqimlarini boshqaradigan mahrami olim Mirzo. Qarzdorlar daftarini keltirib yoqqa, daftar qo'limda boy ota. O'qib ber bu nonko'rlarga. Olim Mirzo gap nimaga borib taqalishini sezgan ekanmi yoki avvalroq kelishib olgan ekanlarmi? Har qalay qarzdorlarning ismi, otasining ismi qayd etilgan daftarning xuddi o'sha betini ochib taxt qilib turgan ekan. Mulla bachalarning tilovatiga o'xshatib cho'zilib o'qiy boshladi. Bismillahir Rahmanir Rahim. Aqlu fozillar ishtirokida sarhisob qilinganidan so'ng imorat qurilishi hisob-kitobi ma'lum va ravshan bo'ldi-kim, qo'rg'on qurilishiga sarflanmuş mablag'lar xarjlangan kumushu tillolar bo'lib, o'tmish ishlar va bajarilgan yumushlarga nisbatan bayog'at ko'pdir. Qo'l uchida ishlab sifatsiz ish bajargan ish bajarish borasida Hamdan boy Akramboy o'g'lini o'rinsiz chiqimlarga duchor va mubtalo qilgan usta Zamol Jamol usta Kamol o'g'ri 1000 tanga Javlonqul Mavlonqul o'g'li 300 tanga Xolbek Ravshanbek o'g'li 300 tanga qarzdorliklarim ushbuni undirmoq uchun Qoziy Bokaramga murojaat bo'ldi. Olim Mirzo bir sahifani o'qib bismillah deya ikkinchi sahifani ochmoqchi bo'ldi. Ey to'xta deb xalidan buyon karaxt bo'lib turgan Javlonqul daftariga qo'l cho'zdi. Qo'lingni tort betofiq jerkib berdi dedi Olim Mirzo. Boy buva, bu qanaqa gap bo'ldi? Bir ovozdan so'rashdi da'vogarlar. Bu shundoq gapkim, qoshlaringni kerib, har bir so'zini chertib dedi Hamdan boy. Qarzdorlar 3 kun muhlat ichida qarzini to'laganlar. Bo'lmasa uy joylari kim ostiga qo'yiladi? Nima? Barobariga baqirib yuborishdi da'vogarlar. Endi uylaringa jo'nanglar, burilib ketdi. Keta boshladi Hamdan boy. To'xtang boy buva. Javlonqul boyning etagidan ushladi. Ol qo'lingni harom. Boy buva, ol deyapman. Shunday deb boy qattiq silkingandi. Javlonqul etagini qo'lidan chiqarib yuborsa haqqini undira olmagani ustiga qulog'idan chiqarib yuborsa haqqini undira olmagani ustiga qulog'idan qarzning botishiga ham aniq bo'lib qolayotgandek mavutcha chakmon o'ngirini shunday bir kuch bilan ozgina o'ziga tortdiki boy himoyaga maqtal ekanmi yoki ataylab qildimi har qalay yuzi bilan yerga yiqilib tushdi. Oq parcha salla boshidan uchib ketdi. Yo'q, Javlonqul uni yiqitmoqchi emasdi. Yo'q, u shunchaki boy buvani to'xtatmoq bilan bo'lib o'ziga tortgan edi xolos. Voy dod, boy odamni o'ldirib qo'yibdilar. Ovozing boricha baqir yubordi Olim Mirzo. Vahimali chinqiriqni eshitib ichkaridan Hamdan boyning o'g'illari Zamonbek, Davronbek, Jabborbek kuyovlar Mirzo Umar, G'aniboy vachchalar quyuq ziyofat yeb, xonadonning egasi shaniga hamdu sanolar o'qib o'tirgan boy Mirzolar, Shahob bo'lis hokimi Mirzo Hayitmurod, Dahbet bo'lis hokimi Mirzo Hamidlar hay haylashib yugurib chiqishdi.
valin ne'matlari va pushti panohlari bo'lmuş boy beva boy buvalar boy buvaning boshidan sallasi uchib yerga cho'zilib yotish ularning hamiyatlariga qattiq tegib g'azabga o'tdi menish ur bosqinchilarni ur deb baqirdi Zamonbek yalangoyoqlarni ur qo'rg'on tashida otlarni xashakka qo'yib suhbatlashib o'tirgan bo'lis hokimining bekorchilikdan xirsdek semirib ketgan kasbkorlari faqat urush va kaltaklashdan iborat bo'lib qolgan navkarlari ham ur bos deb ichkariga yopirilib kirishdi mujik qishloqdan rus askarlari yetib kelguncha da'vogarlarning hammasini chala o'rik qilib devorning tagiga qator yotqizib qo'yishdi 5-chi bob tugadi. 6-chi bob. Jar qishloqining sutdek oydin kechasi. Xayriyatki Sherniyoz uzoq qolib ketmadi. Yarim xuftonga qolmay Sergey tabibni yetkazib keldi. Namoz ko'cha eshik oldida betoqat bo'lib sukut o'tirgandi. Nima gap, polvon so'radi. Sergey tabib aravadan sakrab tushar ekan. Bu ko'rgulikni qarang dedi Namoz uni ichkari boshlab. Yaxshiligi shundaki, ko'rsatkich barmog'i bilan Namozning peshonasiga urib-urib gapira boshladi. Sergey tabib. Yaxshiligi shundaki, mushlashishga qodir bo'lgan xalq bora-bora o'z haqqini ham himoya qilishga o'tadi. Bugun mushlashadi, ertaga qo'liga qurol oladi. Rossiya, Zakavkaziya, hamma yoqda hozir odamlar qo'lini musht qilib turibdi. Tokaygacha hammasi xudodan deb bo'ynini egib turaverdi. Bas, endi mushlashsam, shunda pishiradi bular. Qani, meni ichkari boshlachi, bay-bay uy juda qorong'i-ku. Lampa chiroq yo'qmi? Hozir o'choqqa guldir Ramazon qilib o't yoqaman, deb qo'ydi Namoz. Uyni kunduzdek yoritadi. Sergey tabib qadam bosishi bilan xonadonlarning ko'ngli bir nav ko'tarilgandek bo'ldi. Nazarlarida xuddi otalar oyoqqa turib kelayotgandek chehralarida quvonch yondi. O'ksinishlar, xursinishlar to'xtab bir-birlariga qarab jilmayib qo'yishdi. Chunki jikkakina cho'qqi soqol bu rus cholining ovozasi hozir uzoq-uzoqlarga ketgan. Minglab chechak bilan og'rigan bolalar bezgakka yo'liqqan, dard bilan olishib ramaqijon bo'lib qolgan bemorlar undan shifo topishdi. Ayniqsa yara chaqani tuzatishda Sergey tabibning oldiga tushadigani yo'q. Avvaliga musulmon bemorlar undan cho'chibroq turishdi. G'ayri din tabibga davolatib, gunohi azimga botmaylik deb qo'rqishdi. Qora terlik rahim hazrat boshiga qo'tir toshgan uch o'g'lini shu tabibga davolatib, yaxshi shifo topganligi haqidagi ovozani eshitishgach, odamlar orasida Sergey tabib aslida musulmon ekan, besh vaqt namozini yashirib o'qirkan degan mish-mishlar tarqaldi. Hech qisi yo'q, tuzatamiz deb to'satdan o'zbekchalab gapira boshladi Sergey tabib. Bemorning bosh tomoniga o'tarkan, Xudo xohlasa tuzatamiz. Namoz, aytchi, mana bu bolalar hammasi shunikimi? Jannat ekan-ku bu. Qani bemor ko'zingni och, och ko'zingni och debdi. Namoz o'choqqa yantoq qalab yubordi. Ikki qumg'on suv quyib ilita boshladi. Bemor bir o'ziga kelib, bir o'zidan ketib, hamon og'riq bilan olishib yotardi. Sergey tabib juda ehtiyotlik bilan uning hamma yog'ini payqaslab chiqdi. Jigari ezilganga o'xshaydi. Ko'nglidan o'tkazdi. O'qtin xushdan ketishi ehtimol shundandir. Yo'q, yelkasiga aroq sanchishibdi. Ko'p qon kelgan. Behudligi shundan. Sergey tabib bemorning yuz badanlaridagi qotib qolgan qonlarni ho'l latta bilan avaylab artib oldi. Ezilgan joylarga malham bosdi. Esingdami so'radi Namozda. Ivanboy ham otdan yiqilganda bir kuni hushsiz yotgan. U qon qusgan edi shekilli, jigari ezilgan edi uning ham. Pochchang necha yoshda? 45 larda bo'lsa kerak.
hiç bezgek bilen ağırgan, ağırgan bilmedim. Hemen. En muhimi bakuva degen. Xudo xohlasa dardni yengan. Mana buni ko'zini ochishi bilan bir qoshiqdan 7 mahal ichirasan. Lat yegan jigar faoliyatini tartibga solan. Bu dori o'zim tayyorlaganman. Hamma umid uning bardoshida yengan. Savun bilan to'g'ari keltiring. Lekin mushtlashib yaxshi chiqilishdi. Qachongacha peshinada bor ekan deb qo'ydi. Yuvosh yuraveramiz. Ayt, bolalar endi kiraverishdi. Sergey tabib ulug'oyga orischa o'zbek so'zlarini aralashtirib ul bul narsani tushuntirgan bo'ldi. Eng muhimi ko'p suv bermang. Xudo xohlasa bir haftada oyoqqa turib ketadi deb cho'kkan ko'nglini tog'dek ko'tarib chiqib ketdi. Javlon qulning o'zi aytgandek hal beli emas, o'ng tomondan ikki qovurg'asi singan ekan. Sergey tabib unga ham imkoniyati kelgancha dori darmon qildi. Bir-birining pinjiga tiqilishib, musichadek devor bo'lib, beozor bo'lib o'tirishgan qizlariga qiziq-qiziq so'zlar aytib kuldirib, jarohatlangan ikki qo'shnining ahvolidan kunora xabar olib turishga a'zo so'z berib, agar xabar olmasam, xudo ursin deb qizlarni yana bir bor qiziq qiqirlatib kuldirib jo'nab ketdi. Namoz bilan Sherniyoz uni eltib qo'yishdi. Qaytib kelishsa, hovliga yana odamlar to'planishibdi. O'klonlik bugun kaltak yegan, usta Jamolning kuyovi va ikki shogirdi Qozoq ovuldan Esergeb Eshbo'ri degan qozoq yigitlar. Eshbo'rning otasi qo'rg'onga tuyada xarsang tashigan edi. Bugun haqlarni undirishga borolmagan va shuning uchun ham kaltaklanishdan qutulib qolgan yana 5-6 mardikorlar to'planishib, o'rtaga o't qo'yib, yoqib, davra qurib o'tirishgan ekan. Hammalarning umidi Namozboydan. Namozboy dunyo ko'rgan mard, halol yigit. Rus to'ralari bilan oshnoligi bor. Qozilar, sudyalar uning hurmat qilishadi. O'shaning maslahati maslahat yorug'i, yoriq deb o'tirishgan edi. Xo'sh, Namozboy, endi nima qildik? Asta gap boshladi Esergeb. Haqqimizning bir so'mini ham qoldirmay undirib olamiz dedi. Choyni qaynoq-qaynoq xoplab Namoz. Bu mushkulroqqa o'xshaydi-ku, ikkilanibroq deydi yigitlardan biri. Haqqimizni bermasa qo'rg'oniga o't qo'yamiz dedi boshini solintirib o'tirgan boshqa bir yigit. Ertalab namozi bomdoddan so'ng dahbetga boramiz. Maslahat berdi Namoz. Qozi Kalon Shodixon to'ra huzurida hamma gapni ochiqchasiga gaplashamiz. Endi tarqaling. Bu oqshom Namozning harakatlari kisarkin, keskin so'zlari qisqa qo'rg'oshindek og'ir bo'ldi. Edi. Biron qarorga kelgancha u odatda ana shunday kamgap bo'lib qolardi. Uning bu fe'lidan xabardor bo'lgan hamyurtlari birin-ketin chiqib ulov yonida uzoq o'tirib qoldi. Jiyanlari botinib yoniga kelisha olmasdi. Opasi ulug'oy tovoqda bir kafkir osh keltirib qo'ydi. O'zi ham yoniga cho'kib choy quyib berib turdi. Ro'zi hayiti o'tishi bilan u pahlavon ukasini ham ota ham ona o'rnida qolgan yakka yolg'izini uylantirib qo'ymoqchi edi. Hamma umidlari Hamdamboy beradigan 300 tangada edi. Yarmini to'yga xarchilab, yarmini ro'zg'origa sarflab qishdan ham omon eson chiqib olamiz deb yurishgan. Endi nima bo'ladi? Bordi-yu otalari tuzalmasa, voy xudoyam. Kirib yot endi. Mehr to'la bir ovoz bilan dedi ulug'oy. Xulagim yo'q dedi, deb qo'ydi Namoz. O't miltillab yonar. Chordana qurib olgan Namoz boshini quyi solib o'tirgancha O't miltillab yonar. Chordana qurib olgan Namoz boshini quyi solib o'tirgancha oy surar.
o'y surar. O'ylarining to'xtami yo'q. Keti ko'rinmasdi. Bir mahal namoz aka degan nozikkina ovoz chalindi. Uning qulog'iga yuragi hap riqib ketganday bo'ldi. Bu Nasiba, namozning suyuklisi. Beri kel dedi namoz o'rindan turib yotib. Ovozning o'zingiz bora qoling shunday deb Nasiba hovli orqali boqqa kiyikdek yengil sakrab o'tib ketdi. Bog' etagida jar yoqasida ularning uchrashib turadigan ikki oshiqni qadamdan bog' etagida jar yoqasi ularning uchrashib turadigan ikki oshiqni odamdan pana qiladigan manzilgohlari bor. Unashib qo'yilgach urf odat oshkor uchrashuvlarni taqiqlaganligi sababli goh xotunda goh kunduz mana shu yerda diydor ko'rishadi. Shirin shirin orzular og'ushida mast bo'lib yulduz to'la osmonga yakka suzgan to'lin oyga tuman qoplagan cho'llarga nigoh tashlab bir-birlarining pinjiga kirib soatlab unsiz xayol suradilar. Qiziq ekan bu dunyo, goh g'amgin, goh shodlik. Ke limmolim to'la ekan bu dunyo. Ko'ngillarning tashvishidan, dillarning intilishidan tashkil bo'lgan ekan bu dunyo. Nasiba namozga ko'ngil qo'yganda 12 yoshli qizaloq edi hal. Ivan boyning xizmatida yurgan kezlari namoz opasini ko'rgani tez-tez kelib turar. Jiyanlari qator Nasibani ham kolyaskaga mindirib qishloq aylantirar. Sayr tomosha qildirar. Nasiba goh loy kechib, goh tuproq changitib, o'g'il bolalar qatori kolyaska ortidan yugurib, xovnariga dev tepagacha kuzatib borar. Tepalikka chiqib, namoz ko'zdan yo'q bo'lib, kelguncha qo'lini silkitar. Goho sababini o'zi ham sezmay chinqirib yig'lab qolar edi. Kalta sochlariga oq paxtadan chiroyli jamalak taqqan, oq lobbi yuzlariga chang qo'ngan, tizzasigacha tuproq kechib yugurgilab kelayotgan bu qizaloqning qalbida ne kechayotganini hali namoz bilmas edi. Nasiba unga atab chekkalariga rangorang ipaklardan chokilalar to'qib, ro'molchalar tikar, qiyiqchalar bichar. Tunlar uyquga ketish oldidan Xudoyo namoz akamni o'zing panohingga asragin deb duolar qilar edi. Murg'ak qalbida tug'ilib, kun sayin oromini o'g'irlab borayotgan bu tuyg'ular qanaqaligiga goho o'zi ham tushunmasdi. Namozdek pahlavon, sofdil va mehribon akasi bo'lishini orzu qilardi. Ana shunday bir kishi uniki, faqat uniki bo'lishini istarmidi yoki namozdek el suygan bir yigit g'arib oilalarning pushti panohi bo'lishini xohlarmidi yoki hammasi ham qo'shilib ketganmi? Ish qilib namoz keldi deb eshitsa, yuvib turgan qozonini, tuyib turgan sholisini shundoq qoldirib ko'chaga yugurardi-yu. Yugurardi. Yillar o'tib namoz ulug'oy opasinikiga butunlay ko'chib keldi. Bu paytda Nasibaning bo'yi cho'zilib, yonoqlari anor donasidek qizil tortib, sutga chayib olgandek oppoq yuziga zeb berib turgan qora qiyg'och qoshlari quyuqlashib, shahlo ko'zlariga nur to'lib, jar qishloqning eng go'zal qizlaridan bo'lib yetishgan. Sovchi ustiga sovchi kelar. Qizim hali yosh, bosh ustiga qo'lim ham kaldi, deb Javlonqul ularni qaytardi. Bir kuni Javlonqul namozni hashariga taklif qilib qoldi. Qiyot arig'ining quyi tomonlariga sholi o'tagini borishdi. O'tagani borish. Tushlikka Nasiba bir chelak qatiqli ugra olib bordi. Qiz zarang kosada ovqat uzatib turib, namozga shunday bir o'tli nigoh tashladiki, yigit dovdirab andak bo'lmasa qo'lidagi kosani tashlab yubora yozdi. Namoz bir ozdan so'ng o'sha nigohdan umidvor bo'lib yana boqdi. Yo'q, qiz endi beparvo edi, qaramadi. Ertasiga ham, indingisiga ham o'sha vujudini lovullatib kuydirgan o'tli nigohini topa olmadi. Yigitning qalbiga cho'g' tushgan edi. Ish cho'g'i tushib, vujudini lovullatib kuydirmoqda edi. Qishga borguncha namoz adoyi tamom bo'ldi. Ortiq toqat qilolmasligiga ko'zi yetib qoldi. Bir kuni telbalardek poyma-poy qadam tashlab Javlonqulning hovlisiga kirib bordi-yu, og'irda sholi tuyayotgan Nasibaga ko'zi tushib, taqqa to'xtadi. "Kelavering namozaga, uylaringda kim bor?" qizarib so'radi namoz. "Yolg'izman." Chiroyli boshini yerga egdi qiz. "Sholingni tuyishib beraymi?"
Qo'shnilar ko'rsa uyat qilishadi. Nasiba, men senga sovchi qo'yaman dedi. Tomdan tarasha tushgandek qilib namoz. Qiz allaqanday bir kuch ta'sirida chayqalib ketgandek sezdi o'zini. O'g'irning sopiga boshini qo'yib, qiyo boqdi-da, "Xo, otamning sizga tushib qolgan qizi bor ekanda." Nozli, istehzoli bir ohangda dedi qiz. Shunday dedi-yu, "Nega bunday dedim? Nega qo'pollik qildim? Axir bu sehrli so'zni bir necha yildan buyon kutayotgan edim-ku," deya o'zini o'zi qo'ydi. "Men otangga o'g'il bo'laman." Negadir o'zining ovozidan o'zi uyalib ketdi namoz. "Otamga o'g'il bo'laman" deganlar so'mingdi. Namoz dovdirab qoldi. U bir og'iz so'z bilan hammasini hal qilaman deb o'zini o'zi ishontirib yurgan edi. Endi nima qildi? Nima qilsa bu baxt qushi boshiga qo'nar ekan. Nasiba, dardli ham mungli bir sado otilib chiqdi uning qalbidan. "Namoz aka," shahlo ko'zlarida miltillab yosh tomchilari ko'rindi qizning. "Rozimisan?" "Maylingiz." Qiz kaftlari bilan lovullab yonayotgan yuzlarini berkitib, chopqallagancha ichkari kirib ketdi. Namoz katta gavdasiga hech yarashmaydigan harakatlar qilib sakrab, irg'ishlab uylariga qaytdi. Ulug'oy opasi tandirdan non uzatayotgan ekan. Uni dast ko'tarib olib, 3-4 aylantirib yerga qo'ydi-da, "Opajon, bugun sovchilikka kirasiz," dedi quvonchdan yuzlari lov-lov yonib. "Xudoyo, baxting ochilgan bo'lsin," entikib ketdi-da ulug'oy. Shundan buyon ular bu jarlik yonida bot-bot uchrashib turadilar. Jimgina o'tirib, shirin-shirin xayollar gashtini suradilar. Bugun ham shunday bo'ldi. Namoz to'shagan guppi cho'pon ustida go'yo gaplashgani gaplari, dardlashgani hasratlari tugab qolgandek soyning bir maromda shovullashiga quloq solib unsiz o'tirishibdi. Qishloqning shundoqqina tepasida to'lin oy suzmoqda. Ipakdek mayin, kumush nurlar sochib, borliqqa ilohiy tuz bag'ishlayapti. Olis-olislardagi qamishzorlar orasida tulki chaqaloqdek ingillab qo'yadi. Qayerdadir kakillab o'rdak sayraydi. Goho tepadan qashqaldoqlar arg'amchi tortib uchib o'tadi. Soydagi suv o'z tilida allaqanday qo'shiqlar aytib, kuy kuylaydi. Hoy, hov, naridagi yong'oq shoxiga in qurgan qush. Kakku, kakku, kakku deb haligacha uyg'oq o'tirgan oshiqlarni qum oromiga chorlagandek bo'ladi. "Namoz aka, shuni yeb oling," shivirlaydi qiz. "Nima o'zi bu?" so'raydi yigit. "Kadi bichak, o'zim yopuvdim." "Obbo seni, yoqdimi sizga?" "Judayam." "Namoz aka, bilib qo'ying, siz bo'sh kelsangiz o'zim borib o'ch olaman." "Obbo, barcha nima? Xudo haqqi, rost aytyapman." "Sabr qil jonim, namoz akang tirik hal. Lekin o'zingizga ehtiyot bo'ling. Xudo xohlasa hammasi joyida bo'ladi. Tur endi, ketaylik." 6-bob tugadi. Romantika bo'lgan ekan-da. Bilasizmi? Xo'p, 7-bob. Qozi Kalon, Shodixon, To'ra. Shu yoqda bir namoz edi. Xudo xohlasa mana bugun 14 aprel ekan. Soat ham 8 bo'libdi. Nasib qilsa mana ertaga chorshanba davom ettirsak. 49 betga kelamiz. Barchangizning e'tiboringiz uchun rahmat. Sizlar bilan Registon ta'lim loyihasining ovoz kitoblari loyihasi bo'ldi. Xudoyberdi To'xtaboyevning zabardast yozuvchi Xudoyberdi To'xtaboyevning qasoskorning oltin boshi deb nomlangan kitobni sizlarga o'qib eshittirishga harakat qildik. Xo'p, ushbu kitob yozilishida, nashr etilishida xizmat qilganlar: muharrir Sayyora Halimova, badiy muharrir Uyg'un Solihov, kompyuterda sahifalovchi Dildora Jo'rabekova. Qasoskorning oltin boshi. Rahmat. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. O'zingizlarni ehtiyot qilingizlar.